Do'stlar, sizlar bilan Artefakt. Bugun men Minecraftda hamkorda o'ynayman. Bu davomi, do'stlar. Davomi. Hozir men o'ynolmagandim. Noldan boshlab o'ynaman, do'stlar. Oldin ko'p rivojlanuvdik, bilsangiz. Do'stlar, mana kanallarni topib olishimiz kerak. Obunachim kam ekan, do'stlar. Bu 10 ta obuna kerak. Yig'inglar, do'stlar. Yig'inglar, iltimos, do'stlar. 24 ta верстак. Do'stlar. Ichiga kirib bitta bolg'a yasab olamiz va bitta girka yasab olamiz. Daraxtlarni ko'pgala chopishimiz kerak. Obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, menga ayniqsa 10 ta obuna kerak. Ko'proq chopishimiz kerak. Любой daraxt bo'laveradi, o'ylamayman. Buni yukka yasash uchun bo'lib-bo'lib olamiz. Bo'lib-bo'lib olamiz, do'stlar. Shunga 12 ta hammasini taxtaga kesib olamiz. 60 ta. Yana bittaga 4 ta bo'ladi. Mana hammasini topib bo'lamiz. Daraxt oxirigacha topilsin deb bitirgan. Obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, do'stlar. Do'stlar, 5 minutga kutib turing. Do'stlar, men qishloq topib oldim. 5 minut kutib turinglar yana, do'stlar. Artefakt, nima qilyapsan? Arti! Ish tashla. Sendan xafa bo'ldim, ketdim, janoblariga aytib beraman. Mana to'xtanglar, yuvib ketishim kerak. Betlardan bo'y sondiq bo'lsa, sondig'ini olib ketamiz kerak bo'lsa, do'stlar, bizlar. Betlarda nima? Sondiq. Ana. Sizlar omad ko'rasizlarmi? Ko'plar ko'p bilan. Men jitel bilan qo'shilib o'ynashimni istasangiz, obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Albatta bizga 10 ta obunachi kerak. Sizlarga kirmadik bo'lsam, sizlarga bittam bormi? Yo'q. 2 qavatlilarda bo'ladi, do'stlar. Qaranglar, jo'xa. Qalaysan, Artefakt, adashib ketdim va shu kunlarda jo'xani videolarni ko'p ko'ryapman. Ular kartoshka olamiz. Nima qilding uyatdan? Mana shu kalemni ham yo'qotib beramiz, do'stlar. Bittagina bolta bilan. 5 minut. Do'stlar, mana bu kalemni ham o'ldirishimiz kerak. Hey! Hey! Tegmayapti. Qandaydir, do'stlar, mayli. Mayli, do'stlar, o'ylanglar. Bo'ramasini oldiga. Mana. Qalaysan, Arti? Voy, Artefakt, nima qilyapsan? Ana, temirni ustiga. Bitta gulam tushdi, do'stlar. Do'stlar, mingta pulga chopganman. Tezroq chopaman. Do'stlar, mana temircham, ikkita temir tushibdi, yaxshi. Qalaysan, Arti? Va mana temircham. Va kiyimam chiqdi, ana, yaxshi, do'stlar. Ular omad kelyapti. Do'stlar, mana temirlarni mana Qo'yib qo'yamiz. Mana bu oyoq kiyimni esa kiyib olamiz. Kiyib olamiz. Mana. Yana biror narsa yo'qmi? Qalaysan, Arti? Mana shu yerdan bironta tosh olib ketaman, do'stlar, men. Kirdimmi mana shu yerga? Ye, tushib ketdim bu. Mana shu uyini olib ketaman. U kirmagan ekanman, do'stlar, qandaydir. What? Yo'q, kanikul, do'stlar, mazza qilib videolarimni ko'ravering. Ertaga bor ekan. Ye, do'stlar, nima? Qalaysan, Arti? Aslida, yuragi do'stlar. Mana, do'stlar. Parkurni ko'rsataman. Hech narsa sanmoqganim yo'q, iltimos. Yo'q, do'stlar, buni qaranglar. Omadda. Mana buni bitga ishlatamiz, daraxtlarni ham olib ketamiz. Bo'l, boshqa kartoshka bor ekan. Bu yerda nima qilding? Mana, do'stlar. Toshlarni ham olib ketsak. Mana yo'g'adi. Ye, mana Arti, bak, sakrab, sakrab, o'lasan, o'lasan, Arti, suvga tushma. U go'sht. Go'sht. Hali ko'rin tug'ay, do'stlar. Panjalarga tegibman. Ye, bile. Kirib do'stlar. Nima sot ekan ko'raylik. Panjalarga tegibman. Nima sotasan? Men senga 15 ta ko'mirga bitta изумруд beraman. Va 3 ta изумруд ga bitta топор beraman. 4 ta. Nimaga toporgacha? Jo'xa yonyapsan, jo'xa. Yana jo'xani o'rganib qolibman. Arti, Arti. Kim kirmadi bu? Mana kirmabmiz. Voy, qo'yman. To'xtalar, do'stlar, bunday qilib olaylik. Bu nima biladi? Do'stlar, do'stlar, o'tdan bormi? Yo'qmi? Yo'q. Sandiq. Sandiqlar ko'p ekan bu qishloqda. Va bularni olsak, qorinni har doim to'q yuradi, do'stlar. Sizlar 5 minutga to'xtab turinglar. Bo'lardik, do'stlar. Bir do'stlar, mana, do'stlar, mana. Shuncha narsa. Endi biz просто ana kovlasak bo'ldi. Ko'mir. Do'stlar, men ana tosh kovlagimcha kutib turasizlar. Men boshqa qishlog'imni qidiraman. Do'stlar, bo'pti. Yo, o'chirmayman, shunday ovozini to'xtatib qo'yaman, do'stlar. Do'stlar, mana yana bitta qishloq topib oldim. Ochib ko'ramiz endi sandiqlarni. Do'stlar, mana nima sotasan? Vay, yana sen mancha qimmat sotasan. Ana menda bitta narsa yo'q. Do'stlar, Jitil bilan ham bir gaplashib qo'yish kerak, do'stlar. Hozir mana shu yerdagi ko'mirlar, toshlarni kovlayveraman. Ey Jitil, Jitil. Ha, nima deysan? Mana toshlar kovlayveraymi? Ha, kovlaver. Menga nima kerak? Sen ko'rish uchun ochib bersang bizga bo'ldi. Voy, hozir o'zingni so'raydi, chiqib ketdi, nima? Arti. Haqiqiy Spaceshipda artefaktmi yoki Artimi? Artefakt. Ha, shunaqadida. Man artefakt bilan binolar jangini o'tkazganimda Artem gapirsa, artefakt aytganidan keyin Artem degan bo'laveradi. Qismadida. Nechta bo'lgan ekan, do'stlar? Ko'ramiz. 22ta. Bir стак qilamizmi, yo'qmi? To'xtanglar, do'stlar. Unda hammasini ishlatib yuboray. Kimsan? Nima qilyapsan bu qishloqda? Endi mana bularni 56ta qilib olamiz. Bulardan bu narsa yasaymiz. Bitta qilich ham yasab yuboramiz. Yana bitta qilich va bitta anavi ham yasab yuborsak bo'ladi. Bolta. Bolta qanday yasalaydi o'zi? Bitta кирка ham yasab yuboraylik bitta. Hozir кирка ham yasab olamiz. Кирка va bolta, mana, do'stlar. Endi hammasiga daraxtlar chopamiz. Buni qayerqadir qo'yib ketaman. Bitta факел bor ekan, olib ketamiz. Nima qilyapsan? Факел ni joyiga qo'y. Do'stlar, farqi yo'q. Nima tashlab yuryapsan? Buni olamiz, do'st. Temirli biror narsalar ham yasaylik. Boshqa qishloqqa ketaman. Birinchi Kim bo'lsa ham meni xafa qilmang. Buni qo'yaverman, do'stlar. Кирка. Bir qishloq odam degan. Hozirgi odam kim edi? Bilmadim dedim u. Do'stlardan o'zlariga bilan. Asror, Asror gapir, eshitib qolishmasin. Do'stlar, mana ishlataveramiz. Hali kechqurun bo'lmadi. Iltimos, meni chiqarib yubor, kim bo'lsa. Do'stlar, hani gapiga quloq solib o'tirolmayman. Iltimos, menga yordam ber, odam. Iltimos, yordam ber. Aka deyman, yordam bersang. Mana. Mana. Ana, do'stlar. Shunaqa. Yana boshqa qishloqqa o'qishim kerak. Qishloqda yo'q. Qishloq. Nima o'qisan? Chiqarib Ha, qishloqqa братан boraman. Ну-ка, delni bilaman. Hech tilim qochmadi, короче. Sizlar ketaveraman ya bu joydan, nima kerak? Ket, ketsang ket. Nega o'zi boshida yo'qman? Yo'g'olsin, yo'g'olib yetgan qishloq topaman. Anaqa oyoqda yurishga ana kirib oldim. O'rmonni itiki, do'stlar, bu. Do'stlar, 5 minutga kutib tura olasizlar. Do'stlar, hech qanday qishloq halicha topmadim. Topyapman lekin. Kreativda bo'lsa edi, mana ham ko'rdi. Ittida yuribman, ishoninglar. Bor. Ha, qilichda yurish kerak, anaqasiga berib tashlash kerak. Do'stlar, endi do'stim bilan qandaydir o'ynamayapman. Agar ulashni bilsangiz, izohlarga yozib keting, bunday bunday qilma deb. Va ana shu yerlardan bo'ladi qishloq. Muzli qishloq ham bo'ladi do'stlar.